Hayır va saxovat, ya'ni muhtoj insonlarga yordam qo'lini cho'zish. Insonparvarlik har bir shaxs uchun eng oliy sifatlardan biri hisoblanadi. Qadimdan mehr-oqibatli bo'lgan xalqimiz bugun ham ana shunday muazzam qadriyatlarni yana bir bor barchaga namoyon qilmoqda. Ayniqsa, mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonasi arafasida Olmaliq shahar hokimligi, xalq deputatlari shahar kengashi hamda tashabbuskor tadbirkorlar, korxona va tashkilot rahbarlari tashabbusi bilan saxovat aksiyasi doirasida oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat ihsonliklar o'z egalariga yetkazildi. Aksiya o'z ichiga 1400 nafar ham shaharlarimizni qamrab oldi. Ushbu xayriya aksiyasi shahrimizda istiqomat qilayotgan ijtimoiy himoyaga muhtoj oila vakillari, xususan kam ta'minlanganlar ro'yxatida turuvchi o'sha ayrim oilalar, xizmat vaqtida vafot etgan fuqarolarning oila a'zolari, chin yetimlar, nogironligi bo'lgan shaxslar, yolg'iz qariyalar va shu kabi, demak, ijtimoiy himoyaga muhtoj oila vakillari uchun rejalashtirilgan jami 1400 xonadonni qamrab olishni reja qilganmiz. Ularga taqdim etilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari jamlanmasini mana tarkibida ko'rib turganingizdek, mana go'sht mahsulotlari bor, qo'y go'shti, mana mol go'shti bor, sabzi, kartoshka mahsulotlari, mana bu yerda piyozdan iborat. Qolaversa, mana makaron, o'simlik yog'i, mana guruch mahsuloti bor va bundan tashqari mana ko'rib turganingizdek, demak quruq choy. Demak bayram dasturxoni uchun yetarli bo'ladigan barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat jamlanmalar taqdim etilmoqda. Ta'kidlab o'tish kerakki, ushbu oziq-ovqat jamlanmalari faqatgina ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan oilalargagina tarqatildi. Avvaliga har bir oila mahalla kesimida o'rganib chiqildi va ro'yxatda shakllantirildi hamda oziq-ovqat jamlanmalari o'z egalariga beg'araz yetkazilishi uchun deputatlar tomonidan nazoratga olindi. Mana shahar deputatlari nomidan, shahrimiz saxovatkesha insonlar nomidan mustaqilligimiz 30 yilligi bilan Saxovat va ko'mak aksiyasi doirasida oziq-ovqat jamlanmasi oilangiz bilan bayramni yaxshi o'tkazib, rahmat. Bayramlar ko'p bo'laversin. Rahmat. Yordamga muhtoj insonlarga har tomonlama ko'mak berish xalqimizga xos ezgu an'analardandir. Buning natijasida ayrim yurtdoshlarimiz o'zlarini jamiyatning to'laqonli a'zolari sifatida, davlatning, el-yurtning e'tiborida ekanligiga yana bir bor ishonch hosil qilishadi. Bayramimizni yaxshi kutib oling, mana shu tuhfamizni qabul qiling. Muxtasar aytganda, insonlarga yordam qo'lini uzatish, mehr va saxovatli bo'lish, o'zgalarga ko'maklashish, bir-birini e'zozlash, o'zaro xayrixohlik qon-qonimizga singib ketgan. Tebrik ederim. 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 Tebrik ederim.